Sen sigara chekdingmi bu yerda? Ha, Albatta sen chekasan. O'yin chakmaydi-yu. Bolam. Hozir men senga farzandlari sigaret chekishni boshlagan odatdagi otalar kabi uribmas. Yaxshi gapirib tushuntiraman. Sigaret qanaqa rasvo narsaligini yana bitta narsani aytaman. Mana bu hojatxona. Sen bu yerga kirib ovqatlanasanmi? yo'q. Lekin sigaret chekasan. Sigaretni tashlashing uchun balki shuncha sabab yetar, a? Yetadi. Tashlaysanmi? Tashiyman. Aniqmi? Aniq. Erkakmisan? Ko'ramiz.